Assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, anchadan beri, 2-3 kundan beri video qo'yganim yo'q edi. Xo'p, mana shu ko'rib turgan oyoq kiyimlaring o'zimiz chiqartiryapmiz. Yana bir qator rosa bir ikki marta video qo'ydik. O'zimiz zakaz qilib, chiqartirib, o'sha qoliplari ham keng bo'lgan. Qoliplarida ancha-muncha misol подъёмli qoliplar bo'ladi, oyoqlar bo'ladi, qiynalishadi. O'shalarni o'ylab bir qator chiqaryapmiz. 39 39 ga 40 40 ga tushadigan razmer, to'liq razmerda chiqyapti. Undan tashqari тёмный синий variantlari ham bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Yonlari кожа li. Ko'rib turibsizlar. Кожа ni ham oshlangan joyidan, chiroyli joyidan qilingan. Mana ko'rib turibsizlar. Ayniqsa bunaqa joyi bukiladi ko'proq, harakat qiladi bizni. O'sha egilib, bukilib o'sha turganda qiynamaydigan, uzoq bir oyoqni qiynab, bir xilgi oyoq kiyimlar kiyasiz, подъём siz bo'ladi, qiynaydi. Bularda unaqa narsa yo'q. Mana qora variantini ham ko'rishlaring mumkin. Mana bemalol telefon qo'ng'iroqlar qilib, butun O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlari bor. Mana bu qatorda ham ko'rib turibsizlar. Качество lari juda joyida, mehnatlari ham yaxshi. Buni olganlar kommentariyaga yozishlari mumkin. Bir ikki marta jo'natdik. Andijon, Namangan, o'zimizni Marg'ilonga ham jo'natdik. Kiyishdi, juda yaxshi xizmat qilyapti ekan. Bundan bag'iga yozga ham даже ulanib ketadigan, yozda ham ayniqsa kiyadigan, oyoq terlatmaydi. Xizmatlari yaxshi, качество si zo'r. Oyoq kiyimlar sarasiga kiradi. Undan tashqari yangiliklarimiz yana serob. Xudo xohlasa, qisqa video qilyapman. Manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Bemalol BTS pochta orqali доставка qilib chiqarib yuboraveramiz. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Layk bosinglar videoga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.